yana bir bor uglerod zanjir strukturasiga to'xtalmoqchiman o'tgan darsda mana bu moddani nomlagan edik va e'tiboringizni uchbog'qa qarating bu holatda ko'pchilik uchbog'ni chizishda mana bunday xatolikka yo'l qo'yishi mumkin bu ko'rinishda chizish xato hisoblanadi xato uchbog' mana bunday ko'rinishda chizilishi kerak demak bu chizilish to'g'ri chizilish to'g'ri nima uchun aynan mana shunday chizilishi kerak uchbog' chunki bilamiz uchbog'dagi ikkita uglerodning gibridlanishi sp gibridlanishga ega va bu yerda chiziqli struktura bo'lishi shart shuning uchun doim esingizda saqlab qoling uchbog'da joylashgan ikkita uglerod va undan tashqari mana shu uglerodlarga bog'langan yana bittadan o'rinbosarlar mana bu uglerodlar bo'lmoqda bu moddada bitta chiziqda joylashishi shart va bu holat bizning molekulamiz chizilishida ham saqlanib qolishi kerak shunchaki fazoda ular chiziqli turadi deb aytishimizning o'zi yetarli bo'lmaydi biz molekulani bog' chiziqli usulda chizganimizda ham aynan mana shunday usulda chizishimiz shart mana bunday usulda chizish esa xato hisoblanadi chunki bu yerda ko'rib turibsiz mana bu ikkita uglerod unday chiziqli strukturaga ega emas bu yerda burchak bir yuz sakson gradusga teng emas va shuni ham aytib o'tmoqchimanki agarda organikani yaxshiroq tushunadigan odam mana bunday strukturani ko'rsa bu yerda ikkita uglerod emas balki to'rtta uglerod joylashgan deb o'ylaydi chunki organikani tushungan inson mana bu uch bog'ni yonidagi o'rinbosarlari bilan bitta chiziqda turishini biladi shuning uchun ham bu yerga bitta uglerod bu yerga bitta uglerod va uch bog'iga yana ikkita uglerodni qo'yib ko'radi va to'rtta tuglerod mana shu yerda turibdi deb o'ylaydi shuning uchun hech qachon uch bog'ni mana bunday holatda chiziqli ko'rinishda bo'lmagan holatda chizmang